Eng zo'r Jigulining narxini nech pul deb o'ylaysiz aka? Bozorda ko'ryapmiz, 500 dollarga, 600 dollarga Jiguli minayotgan akalarimizga 1 minutga shosh mashinani iltimos qilaman aka. 800 dollarga Nexia bir avtomashinasi. Voy, yili nechida oshna? 99 aka. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Nomerga e'tibor berib turasizlar. 50Z227ZZZ. Mana shu nomerni o'zini 11 million so'mga taqilgan. Men buni nima uchun aytayapman aka? Generalniy chiqadi, yaxshi insonlar. Generalniy chiqadi. Tonirovka ruxsatnomasi ham qochishga bor-a? Ha, gayigacha. Bo'ldi, gayigacha bor. Salonlari zo'r. Aka, to'g'risi, Azizxon charchagan mashina ko'rsatma. Aka, mashinani kelasiz, minib ko'rasiz, yo'qsa baraka qilasiz. Haydovchilar kelishyapti, baraka qilishyapti. Kelishishmoqman turishibdi-da. Aka, lekin masalaga o'ta go'zal narxda. Voy, nomer mashinadan qimmat degan shu bo'lsa kerak. To'g'risi, mana aka, bemalol maza qilib, kattarog'ini olguningizgacha bunisini minib tursangiz bo'laveradi. Akalar, bitta narsa, mashinamizning narxi 1800 dollarga bo'lsa beraveramiz deyishyapti, tan narxi. Akalarimiz bilan o'zaro nasiya savdoga kelishib, 800 dollar bilan bu mashinani nasiyaga kelishib qo'ydim. To'g'risi, ana boshqa blogerlarga hech qatmayman, yolg'on gapirib aldamayman. 800 dollarga nasiya savdoga mana sizga. 1800 dollarga mashinaning narxi. Aka, bemalol ko'rsangiz bo'laveradi. Shavkat uka, qalaysan, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Kecha pul so'ragan ekansan, bankka bora olmadim, shamollaganimdan. Tezda degan programma bor ekan, o'shandan yuborib qo'ydim. Humo Uzkartga yuborsa bo'lar ekan. Ha, kursi ham yaxshi, ancha baland ekan. Yana eng zo'rini aytaymi, karta raqaming esimdan chiqib ketdi. Telefon raqamingni yozsam, 4-5 ta kartang chiqib keldi, tashab qo'ydim. Mayli, charchama. Nomer mashinadan qimmat, to'g'risi. Xo'p, oshna kapotlarni ham bitta ochinchi ko'rsataylik-chi. Kraskasini qanaqa deymiz buni? Kraskasi polni asishga rozimiz. Ha, polni asishga rozimiz. Xullas, maza qilib olib qaydasizlar. Chexol polilar hamma o'qilingan. Bagajni ham ochib qo'ying orqani. Bo'ldi. Temirmi bu? Temir aka. Gazi temir. Gaz temir. Surovlari ham hali ancha bor. Ana shundoq, surovlari ham bor deyapti. Xullas, aka olasiz, minasiz, maza qilasiz. Temir balon. Temir balon aka. Ana shundoq. Shumkalari bo'lgan. Shumkalari bo'lgan. Tagida bir svarka bo'lib, yorilib ketgan joylargacha yo'q. Xullas, sonistramblor motor hadovi qilmaysiz. Oldi mana padraniylari, do'stlar ko'rayotganingdek hamma yo'q tiniq, go'zal holatda. Narxini akalar yana gaplashsanglar bo'laveradi. Mejigar pultlari bor 906. Mejigar pultlarigacha bor. Xullas, bo'lib sotsanglar ham qimmat sotasizlar. Lekin mashina jim, xudo xolosa olib maza qilib haydashingga tayyor. Uni olasizlar, bosasizlar bo'ldi. Telefon raqamchi? 95lik. 95lik 554 554 7742. Akalar bosoringlar, to'g'risida. U shunga insonlar aksion raqami tushunishadi. Menimcha xo'jayin bo'lib sotsa ham qimmatga ketadi. Bosinglar akalar, sizlar uchun eng arzoni Namangan avtomashina bozoridan kamina Azizxon bo'ldi. Bitta like ham bosib bitinglar aka, to'g'risida. Aka, bugun faqat mashinani bizdan olasizlar. Ishoning, avtolarni bitta ko'rganingizdan keyin boshqasini ko'rmay qo'yasiz. 1300 dollarga Nexia bir avtomashinasi. Eski qadrdon akalarimizdan. Oshna aka, ishlayapsizmi? Bir sanasiga 900 dollar berishsinmi? Yo'q, oshna 1300. Yaxshi narx 1300. 1300 mi? Zo'r. Tushib berasizmi? Ozmoz barakasiga o'tib beraman. Xo'p. Yili necha aka buni? 98. 98-yil. Xullas, mashina asijda aka? Asijit, ha. Asijit qilingan, holati yaxshi. 4 ta yangi yumshoq balon taqilgan. Motori? Motori zo'r. Jim. 100% jim. Hadovoy-padovoylari-chi aka? Hadovoy motorlar zo'r. Oldilari ham mana hamma joylari go'zal. Xo'p, 1300 ga bo'lsa beraman deyapti aka. To'g'risi, bozorga yurib kelgan, ko'tarib kelmagan aka. Xullas, sunnatiga yana o'tib berishadi, 900 dollar baraka qildim. Akamiz yo'q deyaptilar. 1300. Temir gaz aka bu. Ha, 2033 gacha surogi. 2033 gacha surogi bor, temir gazlari bor. Xullas, aka maza qilib olasiz, minasiz. Ha, bitta mo'yka qildirib olishgan. Vashi bosasizlar. Aka, Matizini nech pulga beraman dedingiz? Matizini 1500 ga beraman. Qaysi? Mana. Yilichi? 2006. 2006. Oldi orqasi but-butun ko'rsiz. Oldi orqasi but-butun Matiz avtomashinasi aka. Nima deyapti? 216 ming kilometr. Ha, buni motori zo'r. Balon qo'yasizlar. Ha, yo'q, anaqa narsa. Motor-patorda ish yo'q deyaptilar. Olasizlar, bosasizlar bo'ldi. Endi shuncha arzonlarni ko'rsatgandan keyin bitta like bosib ketmasanglar, vijdoningni qanoq qabul qilasiz. Gazga o'ling, gazga. Gazga o'lar ekansiz aka. Xo'p, boshliq kelishdik. Telefon raqamingizni berib oling. 93lik. Hozir yoqib beraman. 470 7207. Bosinglar.
Kia Sportage so'ragan akalarimiz uchun 2024-yilda ishlab chiqarilgan akalar narxini o'ta go'zal deyishyapti. Ikkinchi pozitsiya bo'ladi. Podnoshkalari sinovga qilingan, 4 yumshoq bolalargacha taqib bo'lgan. Xo'p, bitta akalar panoramasi bo'lmaydi, boshqa hamma komfortlari bor. Klimat kontrol deysizlarmi do'stlar, avto hold. Hamma sport rejimlari do'stlar mana bu joyda 34 ming kilometr masofani bosib o'tgan holatlari o'ta tiniq holatda. Xo'p, aka narxi ham chiroyli. Boshliq buni oxirgi narxini necha pulga qo'yib yuboramiz dedik? 24300 dollarga. Barakasiga o'tib ham beramiz. Mana Sportage istab yurgan do'stlaringizga bemalol videoni jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Biz qilchoy do'stlargacha bor. Xullas, aka Kia'ni bilgan biladi. Koreya, Yaponiya hammasi sifatga ishlaydi do'stlar. Atmosferniy dvigatellar nima gap boshliq? Kechmisiz? Metan propanli bo'lgan unutaverasiz aka. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, telefon raqamingizni ichida 93 kodi bilan 672 12 akalar bemalol bosa olsanglar bo'laveradi. 2018-yil akalar Ravon Rex 3 so'ragan insonlar bor. Bitta ko'rib olasizlar aka. Shunisi ko'krak asfalt rangida yonib turibdi. Ko'rsatmasa bo'lmaydi to'g'risida. Xo'p, avtomat so'ragan insonlarga narxi o'ta go'zal. Deflektorlargacha taqib bo'lgan. Yurgani qancha dedingiz aka? 170 ming. 170 ming kilometr yurgan. Ko'rgan odam 170 ming yurgan demadi, to'g'risida. Xo'p, kraskasi toza. Top-toza. O'zimizni akalarimizdan bo'ladi, narxini chiroyli qilib beramiz deyapti. 7300 dedingizmi? Mana shundoq. Gazlargacha bor. Nima deysizlar mana aka 7300 dollarga qanaqa mashina olgan bo'lardingiz? Men kommentariya fikringizni yozib ko'rib kelsangiz bo'ladi. Sizga avtomat ko'rsatyapmiz. 4-chi pokoleniya gazlargacha bor. Holati zo'r, zo'r aka. Toza. Top-toza, ha. Gempen bo'ladi aka. Bu yerda kim chiqadi? Hujjat muammosi yo'q. Hujjatlar muammo yo'q. Notarsi pul sanashadi. Notarsi pul sanashaveradi. Bir-ikki oy xayriga Ha. yo'q qo'yib beraverasiz. Partiya-sartiyalar bo'lsa ham gaplashaveramiz aka. Bo'ldi. Telefon raqamingiz-chi? 95lik Hop. 077 22 33. Kundan kunga akalar Malibu narxlari ham, Onyx narxlari ham, Cobalt narxlari ham hammasi tushib ketyapti aka. Mana sizga 16100 dollarga Malibu 1.5 turbina. Premyer qilingan-a boshliq buni? Ha, oldini o'zini. Oldini o'zini, tablo orqasi bo'lmagan. Xo'p, mana salonlari aka ko'rayotgan bo'lsangiz 100 ming kilometr yurgan deyapti. Chexollargacha kiygizib qo'yilgan holatda. Chiroyli holatda 1.5 turbina so'ragan insonlarga bemalol jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p, endi panorama lyuki bor do'stlar, to'g'risi sidinasi isitmaydi, sovutmaydi. 1.5 endi ekonomishni narxi qulayini so'ragan insonlar uchun. To'g'risi Premier olaman desangiz hozir aka 20 mingga olaman deysiz. To'g'risida 23 mingga, 27 minggacha. Bu endi undan ko'ra nisbatan komfort kamroq, lekin 3.5 turbina motor maza qilib hadasangiz bo'laveradi aka. Xo'p, 1.5 turbina motor, benzinda motor hadovoy ishi yo'q. Mers hadovoy. Polni shumka. Polni shumka. Mana shundoq. 20 yili. 20. 20. Bo'ldi. Trek-kirikki ham bor do'stlar, ko'rayotganingdek akalarimizdan. Buni necha pul qilib beramiz? Buni 15200 ga beramiz. 15200 dollarga. 2023-yil. 23 podnoshka, yumshoq balon, xullas hamma yo'g'ini chiroyli qarab qo'yishgan. 38 ming kilometr masofani bosib o'tgan Trekker avtomobili. Aka panorama. Luk, avtotarmajeniya, cruise control, xullas hamma komfortlari bor. Bossanglar bo'ladi. Propan gazi bor. Propan gazigacha bor. 16 ming qancha dedingiz? 15200 ga beramiz. 15200. Bo'ldi. Cobalt ham bor, boshliq. Cobalt 22. 2022. Diskalargacha taqib qo'yilgan. Diskalarga taqilgan avtomat, kraskasi toza. Aha. 25 ming yurgan. 25 ming yurgan. Oh, diska ham chiroyli yarashdi, lekin bor. Zo'r, toza. Toza. Ana shundoq. Masla Cobalt avtomashinaga 25 ming probeg, 22-yilga. 19. Aka, gaz-pazi yo'q-a? Yo'q, gazi yo'q, benzin. Necha pul chiqaramiz aka buni? Yurilgan mashina. Pulini. Pulini 10100 ga bo'lsa berib yuboramiz. 10100 ga. Bo'ldi. Xo'p, akalar bu yoqda mana sizlarga Onyx avtomashinasi. Buni yili necha edi? 24. 24. Nechinchi paysi? Premier Plus. Ha, Premier Plus'i. Mana shundoq. Xo'p, 25 ming kilometr yurgani. Onyx so'ragan insonlarga ham akalar mana sizlarga Onyx bo'ladimi?
Aka, xullas biz narxini, kraska ma'lumotlarni aytib ketamiz. Pulichi boshliq Buni puli 12700. 12700 dollar. Yana bitta trekker bor. Buni yilichi 23. 2023. Mana trekker olasizmi, Gentra olasizmi, nima olasiz aka? Hammasini olsangiz bo'laveradi aka. Xo'p. Buni narxi toza boshliq. benzinda. Aha, Buni 15000 ga beramiz. 15000 dollarga. Yana bitta trekker aka. Bu ham trekker 23. Hop, Kraskasi toza, propan gazi bor. propan gazigacha bor. Ha, bu ham 15000. Bu ham 15000. Bir xilda ketaveradi. Bir xilda ketaveradi. Shu 3 ta 6 ta mashina nasib sodalari bor. Ha, Yetmay. 1-2 oygacha ozgina. Ha, 1-2 oygacha o'zaro yo'l qo'yib beraveramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz-chi boshliq? 94lik 205 45 42. Bosing akalar. Kela syomkani davom ettirishga, haligi tugatishga shoshilmas ekanmiz. Akamizda to'g'risi uka Cherilaniki hamma mashina bir dunyo bor. Bosing deyaptilar. Bo'ldi, ketdi. Buni yilichi boshliq 24. 2024. Propan gazi bor, Propan kraskasi gazigacha toza. bor. Premier Plusmi bu ham? Premier Plus. Mana shundoq. Endi Premier Plus deganda aka, mana orqa sidinasini ham qizishini aytib qo'yiladi, to'g'risi. Xo'p, qisqacha lo'nda tushuntirish. Shu. Narxi boshliq buni. Buni 12,5 mingga beramiz. 12500 ga. 24 24 ha? 24. Gentrachi. Gentra 2019 avtomat, kraskasi toza. 200 ming probegda. 200 ming probeg. Ha. Probeg 200 ming kilometr bo'ldi. Xo'p, buni-chi boshliq Buni 8200 ga beramiz. 8200 dollarga. Akalar, 8200 ga nima deyapti? 19 ha? 19. Buni sotdik. Qanchaga baraka bo'ldi? 12800 ga 24. Aha. Redline 25 ming yurgan. 25 ming kilometr yurgani. Bo'ldi. Gentra ham bor. Gentra ham bor 19. 19-yil. 145 ming yurgan. Ana shundoq. Malibu barligacha sinovga qilib qo'ygan. Buni afishkalari ham qo'yja. 145 ming yurgan deyapti. Kraskasi? Orqa krylosida bir qarich bor. Bir qarachash orqa kirdi kraskasi. Propan gazi bor. Bo'ldi. Buni narxi boshliq Buni 8900 ga beramiz. 8900 dollarga. Mana buni-chi. Bu 2023-yil. 3-paysam 3-paysa mexanika. gazigacha bor. Gazigacha bor. Yumshoq baloni bor. Kraskasi toza. Propan gazigacha sinovga qilib 40 ming probegda. 40 ming probeg. Aha. Necha pul qo'yamiz boshliq? Buni 9300 ga beramiz. 9300 dollar. Gentra. 21 mi? 21. 21. Bo'ldi. Avtomat. Chexolda qilingan, rullar taqilgan, monitollari bor. Xullas mashina navrud qilingan, tayyor. Minasida bo'ldi. 76 ming probegda. 76 ming probeg. Buni puli 10 mingga beramiz buni. 10 ming dollarga. 1-2 oyga nasib savdolargacha bor. Aka bemalol chiqsangiz bo'laveradi. Telefon raqamimiz 94lik hop 305 45 42. 2025-yilda ishlab chiqarilgan akalar Cobalt Midnight avtomashinasi. Bitta ko'ringlarchi, maza qilib hadaysizlar xolasa. 35 ming probeg, 35 ming kilometr masofani bosib o'tdi. Holatlari lekin o'ta go'zal holatda. Chexol behol qilingan kraskalari, radnoy kraskada do'stlar, narxlari ham o'ta shikalant qilib beramiz deyapti akalarimiz. 11 mingga bo'lsa baraka. Xullas, aka biz to'g'risi 11700 deyishgan joylarda aka bu yo'lda qo'yaylik desam, Azizbek aka bo'ldi. 11000 qo'ying deyishdi. Endi bu yog'i sizlar aka qo'ng'iroq qilib gaplashasizlar. Bozor mashinasi bozorda savdolasanglar bo'ladi. Nexia 3 avtomat ham bor. 20. Yilichi aka? 20. 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Tozami? Ikkita joyda petnosi bor. Qayerda? Ikkita eshigida. 2 dona eshigida, old orqa eshigida petno. Petno deyapti. Qancha yurdi aka bu? 100 ming yurgan. 100 ming kilometr yurdi. Monitor, hamma yo'llari qilingan holati, yaxshi, go'zal holatda. Olasiz, minasiz bo'ldi. Aka buni necha pul qo'yaylik? 8300 dan o'tib beramiz. 8300 dan o'tib beramiz. 175 nomerlarida. Оформленияmi yoki gen chiqadimi? Yo'q, оформление. Оформление qilib bo'lishadi. Gaz pazlari bor, pul uстановkasi bo'lgan, holati tiniq. Yana bitta avtomat ham bor. Buni yilichi aka? 22 top toza. 2022. Metan gazi bor. Metan gazlargacha bor toza. 58 ming yurgan.
Ana shundoq yurgani ham zo'r aka. 58 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomat korobka. Xullas, maza qilib haydasizlar. Gazlargacha qo'yib qo'ygan. Aka, buni nech pul qilib beramiz? 9300 dan o'tib beramiz. 9300 dollardan o'tib beramiz. Nima deyapti? Aka, xullas, ko'rib olish kerak, bosib olish kerak. Bo'ldi. Chempionnimi? Xo'p. Akalar 9300 deyapti, buni kelishadigan joylari bor. Bunisi ham sizniki aka? Oho, faqat Nexia 3 kerak aka. Mexanikami bu? Mexanika 4 ta yumshoq balon taqilibdi, ko'rinib turibdi. Yilichi aka 20 mi? 19. 19. 130 ming yurgan. 130 ming? 130 ming probek. Aka 7 mingdan o'tib beramiz. Mashkirli kraska. Tashkilli kraska bor. Bo'ldi. Boshqa taraf top toza. Toptada. 7 ming o'tib beramiz. Telefon raqamingiz-chi? 93lik. Hop. 198 0020. Xullas, Chizig'i ham yo'q, kraska yo'q. tushuntiray. O'zimizni obunachi akalardan uka meni yurgan mashinam sotaman, Rossiyaga ketamiz deyishyapti. Chempion 605 taligi ko'rayotgan bo'lsangni. Xullas, mana konteynerlarni yoqib, muzdakini qilib qo'yishibdi. Holatlari tiniq. 50 ming probega bosib o'tdi. Holati go'zal. Xo'p, kraskasi bir tomchi yo'q. Chiqib qolsa aka Javob. $1000 o'taveramiz aka. O'tamiz. Bitta kraskasiga $1000. 5 ta kraska Petno topsangiz, chiqib qolsa ham. petno chiqib qolsa ham. Chunki o'zim olib haydaganman deyaptilar-da. Mashina ideal. 24 mi? Ha, 24. Sarapinasi ham yo'q. Ana shundoq. Go'zal. Qancha yuryapsiz aka? Mana real oddiy bering-da. Boshliq Oh. 605 bergan. Ha? Qancha yuryapsiz? Kunlarda konditsioner va shu planshetlarni ko'rib yurib, spokojno men bu shahar ichida 500 yuryapman. Yo'q. Spokojno. Xotirjam. Ha. Konditsionerda. Ha. Ana shundoq. Nima deysiz? Spokojno tezlikda yurib, Xotirjam. spokojno. Katta tezlikda yursam endi ko'p Ko'p yapar ekan. Lekin o'rtacha 70, 60, 500 kilometr yuryapman. Tonirovka ruxsatlarigacha bor, ha? Va 2 oy bo'ldi qildirganimga. 10 oy bo'ldi. Bolonni ham 2 kun bo'ldi-ku, mana taqqanimga deyapti. Narxini $24900 dan jicha o'tib beraman deyaptilar. Aka kelishamiz. Kelishamiz. Xudo xolasa. Bo'ldi, telefon raqamingiz-chi? 93lik. 497 57 77. ana shundoq. Akalar bosaveradi. General ham beraveraman. Gen berasiz hamma vakolati bilan. Beraveraman. Ana shundoq. Nomerni o'zimga qaytarib bersa bo'ldi, qachondir. Qachondir qaytarib Ha, bersa. baribir bitta mashina topaman. Ana shundoq. Akalar bosaveringlar. Akalar bilasizlar, o'zimizda akalarimiz bor. Xullas, Nozimбек akadan arzon jentralar bor deyapti. Bitta ko'rsatib ketamiz. Mexanikasi boshliq. Mexanikasi 2023-yil. Bir yengilroq qilib berasizmi? Yengil qilib beraman, xudo xohlasa. Bozordan arzon qilib berasiz. Inshaalloh. Bo'ldi. Kraskasi toza. Kraskalar toza. Bo'ldi. Kraskalar top-toza. Holati o'ta ideal do'stlar ko'rayotgandek. Yurganichi? 39 ming yurgan. 39 ming kilometr yurdi. Shogo oldin ochib qo'y. Necha pul qilib beramiz, aka? 10 mingdan tushib beramiz, Azizbek. $10,000 dan o'tib ham beramiz. O'tib beramiz. Bo'ldi. $10,000. Kraskalar top-toza. Gap yo'q. Xo'p. Aka, 1.5 motor, Kelishaveradi, 4-paketli gaz. Holati o'ta go'zal. Bunisi ham sizniki. Bu ham bizda. Buni yilichi? 6400 va 6000 ga berib yuboramiz 2015-yil. Qidirgan ko'p. Tozami? Lekin hozir bitta detalda kraska bor, yuzasida bu ham. Yuzasida. Ha, Birinchi paytda. orqa kapotida yuza qismida. Bo'ldi, aka. Qolgan joylar top-toza. ABS yo'q, o'sha gidravlika konditsionerlari bor edi. Ekilabilizeri bor. Bu ekspertga chiqqanidan Aha, o'sha yevro deydi shuni. bo'ldi. Plus narx Buni- go'zal. Go'zal narxda. Aha, 220 ming yurgan. Bunimiz bor, 2014-yilda ishlab chiqarilgan. hop, Ha, bir 20-25% kraskasi bor. 20-25% kraska bor. Ha. Bo'ldi. Necha pul qilib beramiz shuni? Buni 5450 qilib beramiz. $5,450. Aka, 305 ming kilometr yurgan. $5,450 ga Cobalt. Aka, nima deyapti? Xullas, yurgani ham hammasi zo'r. Akajonim, nima gap? Charchamayapsizmi? Xullas, mashina go'zal. Mana bu Sentra avtomatimiz ham bor. Sentra avtomatimiz bor ikkita. Hop. Hop, bittasini 8450 qilib beramiz. Aha. Bunisini 10 ming qilib beramiz. 21 mi? 21-yil. Aha. Hop, mashina nomeriga generalni ham bo'ladi. 070 nomeri bilan generalni ham bo'ladi. Fonni shumka, Aha. start stop. Start stopda qilingan.
Hamma yo'q Pult, yaxshi. bult, hamma yo'g'i bor. Minishadi Yumshoq bo'ldi. bo'lon. Minishada avtolargacha almashtirib qo'yilgan. Mana shundoq. Gazlargacha bor. 4 yumshoq bo'lg'icha taqib qo'yilgan. Kraskalar top-toza. generalniy chiqadi, video registrator, hamma yo'llari tayyor. Xullas shumkalargacha qilib qo'yilgan, olasiz aka, haydasiz Haydaverasiz. bo'ldi. Pulni shumka. Bo'ldi. Shundoq. Boshliq buni ozmoz narsalarini nima qilamiz? Qilib beramiz. Kelishaveramizmi? Ha, kelishaveramiz. Yetmagani bo'lsa, Ha. aloqaga chiqishaveradi. Ha, 94 lik. 94lik 503 74 00 Nozim aka deb. Nozim aka. Ha. Xudo xolasa, Alloh akaga barakasini aloqaga bersin. chiqaverasizlar. Mana uni ham bir narsaga qo'yib berasizmi? beraman. Chiqishaversiz. Yuqoriga Qilib beramiz. gap yo'q boshliq. Xullas, akalar mana sizlarga 3,5 ming dollarga ham 2014-yil Cobalt'larning syomkasini qildik. Nasiya savdo qilib, akamiz 1-2 oy yo'l qo'yib beraman deyaptilar. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi.